Derlar, shirin so'zning gadolari ko'p, yonib turgan ko'zning adolari ko'p, yurtlar bor, hattoki xudolari ko'p, vatan yagonadir, vatan bittadir. Tanha Samarqand Bugunim ertamga bandu banjonim Nomingdan aylanay O'zbekistonim Nomingdan aylanay O'zbekistonim Ushbu misralar nafaqat samarqandliklarning, balki adabiyot va san'atga ixlosmand barcha yurtdoshlarimizning allaqachon qalbidan joy olib ulgurgan. Samarqandning katta shoirasi Xosiyat Bobomurodovaning 70 yilligi viloyat bo'ylab keng nishonlanmoqda. Xosiyat Bobomurodovaning yubileyi munosabati bilan viloyatda ijodiy kecha o'tkazildi. Tadbirda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisining birinchi o'rinbosari Nodirjon Uzoq shoirani tabriklab, uyushma raisining tabrigini o'qib eshittirdi. Bugun ham o'zbek adabiyotiga o'zining go'zal asarlari bilan, betakror asarlari bilan katta bir hissa qo'shayotgan ijodkorlarimiz Samarqandda yashayapti. Umuman katta ijodkorlarni tarbiyalab bergan diyor hisoblanadi. Mana shu shoir yozuvchilarda ichida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, taniqli shoiri Xosiyat Bobomurodovaning o'z o'rni bor. Mana shu 20-chi asr o'zbek she'riyatida ayollar she'riyatini bir nazardan o'tkazadigan bo'lsak, ayollar she'riyatida Xosiyat Bobomurodovaning o'zining bir o'rni bor. O'zining bir ovozi bor. O'zining bir tug'ma, xudo bergan otash qalb yuragidan tug'ilgan katta she'riyati bor. Badiiy kechada O'zbekistonning qator hududlarida ijod qilib kelayotgan taniqli adib va shoirlar viloyat jamoatchiligi qatnashdi. Shoir bo'lib tug'ilganda Xosiyat Bobomurodova. Uni dilbarligi nimada? Xosiyat bobomning dilbarligi shundaki, u sizu meni ko'nglimizdagi gapni topib aytadi. Siz biz o'ylab yurgan narsani yana sizu bizdan chiroyli qilib o'zimizga yetkazadi. Shuning uchun ham yozganlarini agar o'qisangiz, xuddi o'zingiz yozganday o'qiysiz. Yoki nimagadir bir ta'siriga tushasiz-da mana shu narsani. 70 yillik yubileyga Xosiyat Bobomurodova eng avvalo katta ijodiy meros bilan keldi. Shu ma'noda Xosiyat Bobomurodova bugungi kunda xalqimizni katta adabiy ijodiy meros yaratgan shoirlardan biri sifatida har qancha e'tirof etishga loyiq deb o'ylayman. Xosiyat Bobomurodova katta shoiramiz Xosiyat opa haqiqatan ham o'z nomiga mos ravishda xosiyatli opa, xosiyatli shoira deb aytishga haqlimiz. Aytish mumkinki, Xosiyat Bobomurodova so'zining salmog'i barakali ijod mahsuli bilan respublikamizning barcha viloyatlarida o'quvchisini topgan, shogirdlar tayyorlagan. U Samarqand va Navoiy viloyatlarida yozuvchilar uyushmasining rahbari sifatida faoliyat ko'rsatgan. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, xalq ta'limi a'lochisi, Shuhrat medali, Mehnat Shuhrati ordeni bilan mukofotlangan. Shu kunga qadar 30 dan ortiq she'riy to'plamlari, publitsistik asarlari, drama va dostonlari nashr etilgan. Asarlari tojik, rus, ingliz va xitoy tillariga tarjima qilingan. Shu o'rinda bir gap. Ko'p yillar oldin Samarqandda yozuvchilar uyushmasining ko'chma yig'ilishi o'tkaziladi. Shu vaqtlarda uyushma a'zosi bo'lish uchun kamida 2 to'plam nashr qilinishi jiddiy talab qilingan. Xosiyat Bobomurodova ham ariza topshirgan. O'sha tadbirda qatnashgan shoir O'zbekiston qahramoni Erkin Vohid deb so'z olib, "Men suyib gul ussam emasman jallot, men uzmagan gullar qilsinlar faryod" degan 2 satr she'ri uchun Xosiyat Bobomurodovani uyushma a'zoligiga qabul qilishlaringizni so'rayman deya taklif kiritgan va lutf qilgan. Shoirlar menga mo'jiza bo'lib ko'rinadi. Shoirlar mo'jiza bo'lib ko'rinadi. Endi ana shunday mo'jizalardan bittasi mana shu bizni nihoyatda bir go'zal shoiramiz, ardoqli shoiramiz. Yuragini ichida bilasizmi bir yo'lbarsi kuchlari bor shoiramiz Xosiyat Bobomurodova. Bilasizmi, shu Samarqanddagi bir ulug'vorlik, Samarqanddagi bir donishmandlik, Samarqanddagi bir ilm, Samarqanddagi mehnat
mana shu narsalarni bir ichiga jamlab olganga o'xshaydi. Endi xosiyat mana biz birinchi ko'rishganimizda o'sha aytganimdek tortinib kirgan bo'lsa, u Zulfiya opani ham sevimli shogirdiga aylandi. Erkin Vohid deb ala aytib o'tilganda Erkin Vohid debmi yoki Abdulla Oripov bo'ladimi yoki zamonamizda manaman degan shoirlari, manaman degan ulug'larini hammasi xosiyatni o'ziga xos bir mehr bilan yaxshi ko'rdi. Uni har doim ardoqlashdi. Shu ma'noda xosiyatni o'ziga men aytib yuraman, xosiyat siz shunaqa bir erkak qizsiz, O'zbekistonni bir erkak qizsiz deb keyin qiziqligi shundaki, ba'zan masalan shoirlarni bilasiz, shoirlar ko'p she'r yozganlarida qo'shiqqa tushmaydi. Lekin xosiyatki o'sha vatan haqida yozadimi, muhabbat haqida o'qimi, birdaniga o'zinichi bilasizmi san'atkorini topadida. Birdaniga o'sha qo'shiq, o'sha xalqniki, o'sha vatan bagagonadir, vatan bittadir olib, odam eshitganda badanlari titrab ketadi. Bir chumoli yugurib ketadi badanlarizga-da. Xosiyat opa haqida nafaqat Samarqand adabiy muhitining, balki respublika adabiy muhitida katta bir o'ringa ega va to'liqon tarzda bizni boshimizni silab, bizni erkalab, biz talabalik davrimiz aynan mana shu Samarqand davlat universitetida o'tgan bo'lsa, boshimizni silab, onamiz singari, agar ta'bir joiz bo'lsa, onamiz singari farzandim deb, bolam deb erkalab, onamizni mehrini berib, shu joyda bizni qo'limizga qalam tutqazib, tetapoya qadamlarimizga bir bosh qosh bo'lib shu ijod olamiga, adabiyot olamiga yoki bo'lmasa jurnalistika olamiga kirib kelishimizda va shu mana shu so'zga bo'lgan, tilga bo'lgan mehrimizni oshishiga mana shunday insonlarning sababkorligi bor deb bilaman va bevosita Xosiyat opaning ijodi haqida gapiradigan bo'lsak ham, opaning ijodi to'liqon tarzda men balkim bu so'zlarim kimlargadir g'alatiroq tuyulishi mumkin. Opani haqiqiy xalq shoiri deb aytgim keladi. Faqat ko'ksida ordeni yo'q, ko'ksiga taqilmagan xalq shoiri deb degim keladi. Xosiyat Bobomurodovaning safdoshlari, uning ijodi haqida so'z olgan qalamahla shu kabi voqealarni xotirlar ekan, shoiraning sohada yaratgan maktabini e'tirof etishdi. Darvoqe, yaqinda Xosiyat Bobomurodovaning 2 tomlik saylanmasi chop etildi va adabiy kechada o'quvchilar qo'liga yetib bordi. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun Kunuzning Telegram kanalini kuzatib boring.